Tort, qorningni so'ta qo'zi. Xo'p. Salom. Qandaysan? To'yingga hamma narsani gaplashib qo'ydik. To'yxona, mashina hammasi tayyor. Ikkita bola ham gaplashdim, Shodiyor, san uchun. Ikkita bola nimaga? Ammo qorning ko'tarib yurishga-da. Keling aka, nima xizmat? Aka, yaqinda to'yim, o'shanga zagsga Malibu 2 kerak. Sizga Malibu emas, Gelik gaplashib beraman, bo'ladimi? Va, man вид imni ko'rib, chiroyimni ko'rib, Malibu emas, Gelik deyapsiz-da. Yo'q, просто bu qorin bilan Malibuga sig'maysiz-da. Menga ovqat bermaysizmi? Yo'q. Ertaga to'yingda osatirib yurasanmi? Qorningni dieta qilgin. Xo'p. Qorinvoyim, to'yimizga ham oz qoldi. To'yga kelin kuni oldim. A qo'shib korset ham oldim. Korseting nima u? Az tushunmaysiz, qizlar narsasi belda ixcham qilib turadi. Yur, tufli olaylik. Nechi pul qoldi? Yo qorningni yo'qotasan, yo uydan chiqib ketasan. Mana, ha bo'lar ekan qorinsiz yursa. Binoydek bola bo'lsa. Ko'ylagim shu yerda, korsetim qani ekan, a? Qanday yechadi buni?